Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Surxondaryo viloyati Uzun tumani Yaksham bozorida syomkalarni boshladik. Kimga smetan mana shunday kerak bo'lsa, mana ertalabdan syomkani qilib tashlaveramiz. Aloqaga chiqaverasizlar, kerak odam kelsa ham bo'ladi bozorga. Mana shu smetanimiz Uzun bozorga chiqdi. Yamonni bir qanaqa suyadi. Ana Bag'rom akam ham keldi. Aka, bahosini necha qo'yasizlar, bahosini? Telefonda gaplashyapti aka. Mana shunday holatda. Alloh baraka bersin. Bugungi sanaga keladigan bo'lsa 2026-yil 3-may. Aka, bahosini necha pul aytyapsiz? Ha? 50 million baho qo'yilyapti. Biroq savdo bo'ldimi? Ha, savdo bo'lmabdi mana. Juda sifatli o'zasiz tal. Yoshini ayta olasizmi, yoshini? Yoshini ayta olasizmi?